bilsen kim yig'laydi. 64-bob. Nolishni bas qil va yashashni boshla. O'zim uchun vaqt yo'q deb nolishni bas qilib, ertalab 1 soat vaqtliroq uyg'oning. Nega endi buni sinab ko'rmasligingiz kerak? Ishlarim boshimdan oshib-toshib yotibdi. Shuning uchun jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishga vaqtim yo'q deb shikoyat qilishni ham tugating. Agar sutkasiga 7 soat uxlab, 8 soat ishlasangiz ham haftasiga sizda 63 soatdan ko'proq bo'sh vaqtingiz qoladi. Marhamat, istaganingizni qiling. Bir oyda 250 soat bo'sh vaqtingiz yig'iladi. Bir yilda 3024 soat va bu vaqtning hammasini siz hayotingizning asosiy maqsadlarini amalga oshirish yo'lida sarflashingiz mumkin. Insoniyat tarixida hali bu qadar qiziqarli, mazmundor vaqtlar bo'lmagan. Siz bugungi kun hadya etayotgan cheksiz imkoniyatlardan bemalol foydalanishingiz mumkin. Agar siz unchalik baxtli bo'lmasangiz, hayotingiz o'zingiz istagan darajada kechmayotgan yoki sizga ruhiy xotirjamlik yetishmayotgan bo'lsa, bularning hammasida ota-onangizni, iqtisodiyotni, rahbariyatni ayblashni bas qiling-da, eng avvalo o'zingizni qo'lga oling. Hayotingiz uchun butun mas'uliyatni o'z yelkangizga tashlang. Bu hayotga butunlay yangicha qarash sari tashlangan birinchi qadam va turmush tarzini yaxshilashning tayanch nuqtasi bo'lib qoladi. Bernard Shaw aytganidek, bu dunyoda cho'qqiga qadar yetib borgan odamlar ertalab o'rinlaridan turgan zahoti o'zlari istagan sharoitlarni izlagan. Topolmagach esa ularni o'zlari yaratgan odamlardir. Ongingizda o'tkazayotgan fikrlarni donishmandlik bilan saralab oling. O'zingizga ajratilgan vaqtni nimaga sarflayotganingizni ham qayta-qayta o'ylab ko'ring. Nolishni bas qiling va yashashni boshlang. Shoir va yozuvchi Rudyard Kiplingning o'g'itini eslaymiz. Chopib borayotgan har lahza, soat va kunlarni mazmun bilan to'ldir. Shunda butun dunyo oyoqlaring ostida bo'ladi.